Assalomu alaykum, akalar. Avatr 06 haqida bugun men sizlarga qo'ldan kelgancha ma'lumotlarni berib o'taman. Avtomobilimiz 2025-yilda ishlab chiqarilgan to'liq электричка hisoblanadi. Avtomobilimiz 0 dan 100 gacha 608 sekundda tezlasha oladi. To'rov balon tortadi, orqa, ya'ni oldi orqa tortadi va bundan tashqari pnevmo подвеска lar bilan jihozlangan. Biz tas tas aytib o'tamiz, hamma narsani, akalar, cho'zib, tuding suding qilib yurmaymiz. Oldiga keladigan bo'lsak, oldi bu teshikchalar ko'rib turibsizlar, bular o'zi yurganda avtomatik ochiladi. Yani o'chirganingizda esa bu avtomatik bular qiyshayib, o'zi yopilib qoladi. Faralar, led faralar mana bu holatda yonadi, bunisi ham, bunisi ham yonadi. Bular esa дальний и ближний holatda, ya'ni sizga yorug'likni yana ham yaxshiroq ta'minlab beradi. Shinalarga keladigan bo'lsak, oldin murdalarni aytib o'tdik. Oldida 6 dona парктроник bor. Oldida kamera, 3 dona oldida kamera bor и плюс lidari ham bor. Lidariga biz плюс garantiyalardan tashqari master akkaunt ham beramiz bu avtomobilimizga. Bu performance pozitsiyasi hisoblanadi. Bunda yana bitta fulli GT hisoblanadi. GTda bu yerda kamerali bo'ladi, ya'ni боковой lari kamerali bo'ladi. Shinalarga keladigan bo'lsak, shinalari 21 diskalarda 200 topib olaylik, akalar. 255 ga 45 R 20 diskalar bilan jihozlangan, опорник lari anchagina kuchli. Bremboga, Brembo bilan, ja Brembo emas, lekin нормальный tormoz qismi ishlaydi. Yonlarida ham kamera bor. Mana kameralarni hattoki logotipini ham qo'yib qo'yib, 1, 2, 3 kamera bor. Avatr logotipi обязательно mashinamizda joylashgan. Плюс mana bu joylari порог ga o'xshab jihozlangan, lekin eshik o'zi eshikda qo'yilgan. Bu eshikdan отдельно qolib ketadi. Порог holatda o'zi nisbatan chiroyli qilib ishlanilgan. Eng qizig'i, avtomobilimiz eshiklari, oldi eshiklari esinglar elektronik tarzda ochiladi va плюс доводчик lari ham bor. Bir yo'li ichkarilarni ham aytib o'tib ketamiz. Ketdi. Bular багажник безопасный holatda ochilishi uchun ichkarida tugmachalari bor. Bu yerlar кожа, bu yerlar кожа va кнопочный ochiladi. Mana bu joylari, mana knopkani ezib yopilib qoldi. So'z isboti bilan. Плюс tortib bossanglar ham bemalol ochiladi. Bu knopkani ezsanglar, o'zi avtomatik yopiladi. Keyin mashinaga o'tirib tormozni ezsanglar ham, o'zi avtomatik eshik yopiladi. Bu yerlar кожа, bu yerlar кожа va mana bu joylar ham hattoki ko'ryapsan, yumshoq charm, ya'ni кожа lar bilan ham, кожа lar bilan jihozlangan. Avtomobilimizni ko'rishlar mumkin, оттоманка lari bor. Oldi сиденье da mana оттоманка lari отдельный holatda chiqadi. To'rt xil rejimda, to'rt xil knopkada boshqariladi. Esinglar, bunisi tepaga, pastga, oldi, orqa, сиденье ko'tarilishi va bu tumaloqlari esa mashinani o'rtada belini chiqarib beradi. Rollari необычный, lekin juda ham qulay ishlanilgan. Yani burib, u yoqqa, bu yoqqa, o'ngga, chapga bursalar, bemalol sizlarga juda ham yaxshi qulaylikni keltirib chiqaradi. Displeylari anchagina chiroyli va Huawei hisoblanadi. Bilasizlar, avatarlarda elektronikasini полностью Huawei kompaniyasi ishlab chiqarib beradi va Huawei kompaniyasi terib chiqadi. Face IDlari bor. Orqa kameralari anchagina tiniq, yaqinlashib, uzoqlashtirish yo'q. Birata mana u turibdi, qiyshayib olib. Bular biroz, bilasizlar, yonadi. Fon ichlari, mana bu joylari Alcantara bilan, наппа кожа bilan ishlanilgan hisoblanadi. Va bu disk shinalari. И спортивный avtomobilimiz anchagina спортивный. Aytib o'tganimdek, to'rovda подвеска bor. Narxiga anchagina стоит. BYD Haneul, ya bu deyapti, Haneuldan ko'ra anchagina aqlli. Haneulda oddiylar pozitsiyalari ham 600 km yuradigan ham 44 ming, 45 ming sotilyapti. Bilasizlar ko'pchiliklar. Buni ham narxi, buni ham aytib o'tib ketay, narxini ham, narxi 45 ming dollar hisoblanadi. Mana bu joydan elektr ekranni ochsanglar, elektr holatda mana shu ochsanglar ochiladi. Зарядчик power banklari. Orqada ham kolonkalar, 1, 2, 3 ta kolonkasi bor. Va mana bu tortadigan tugmachasi, qaranglar. Bu ochsanglar ham bo'ladi. Bu ham кнопочник. Esinglar, o'zi avtomatik yopiladi и ochiladi. Orqalari. Avtomatik ochilib yopilmaydi, просто ochiladi. Keyin o'zinglar yog'iga tutib yuborasiz. Orqalarini keling, багажник anchagina keng. Сиденье lar agar yotsa, багажник прямо kattagina bo'ladi. Hozirgi holatda 500 litrlik bak sig'imiga ega. Bu yerda mana kichkinagina chamadonchasi bor. Mayda chuyda narsalar qo'shib qo'ysa, solib qo'ysanglar bo'laveradi. Kameradan ko'ryapsizlar, orqada ham ikki dona yaxshi kameralar bilan jihozlangan, lidarlari juda ham kuchli. Avtomobilimiz sedan, o'zi sedan, lekin anchagina katta, ya'ni liftback oilasiga ham kiradi. Arka dizayn yonboshdan ham, orqadan ham bemalol ko'rsanglar bo'ladi. O'zini yangicha spoilerlari, заводской spoilerlari hisoblanadi. Hech qanaqa обманка yoki o'rnatilgan emas, o'zi bilan birga Samens ishlab chiqargan. Bu spoilerlar, faralar, и mana bu joyda farasi bor. Lampochkasi ko'rinyaptimi, ko'rinmayaptimi? Orqa videosini ham ko'rib turibsizlar, taglarini ham полностью ko'rib turibsizlar. Orqalari ham spoilerlar bilan jihozlangan. Endi ikkita klientim turibdi, kuta kuta ketdi men. Orqalarida ham полностью parktroniklar bor. Kameralar orqada ham 3 dona joylashtirilgan. Diskalari необычный holatda, bilasizlar, oldiga nisbatan orqa shinalari jindek eni kattaroq bo'ladi. Shuning uchun R255 ga 45 R20 bilan jihozlangan. Qora rangda, tilla yiltiroq holatda bo'ladi. Eshiklarni ko'ryapsizlar, ochilishlari ham необычный, безрамочный, qalin oynalar ishlatilgan. Ichkarilar наппа кожа va alkantara bilan jihozlangan полностью. Ya'ni uyg'unlashtirilgan holatda. Teskari o'ng oynalari ochiladi. Orqa tarafdan ham ko'rsanglar bo'ladi. Сиденья lari, oldi сиденья lari спортивный, anchagina спортивный ishlanilgan avtomobilimiz, chunki спортивный noldan tezlanishi 4,5 sekundda bergan. Endi uni holatda mana chiqadimi yo'qmi, to'g'risi sinab ko'rmadik, chunki bu yerda mumkin emas. Bu eshigi ham электронный и доводчик i bor. И ochilir. Sim sim. Ichkariga kirsanglar, полностью ichkari holatlar ideal holatda turibdi, yangi, hidi ketmagan. Sotuvda tayyor, buni ham оттоманка, balobatlar hamma narsasi bor. Оттоманка, обдув, обогрев, massaj, сиденье память, hamma narsasi bor. Knopkani ezamiz, mana hech qanaqa turtmadim. Knopkani ezsangiz, o'zi oldi ikki eshikda доводчик larigacha bor. Bunda esa доводчик lar yo'q. Lekin bitta tortasizda bitta ochiladi, keyin mana. E xohlasa bunday qilsalar ham ochilmaydi ekan. Bitta tortib qo'yasizlar ekan. Shunaqa. Lidarlari bor. Tomi, panoramasini bitta ko'rsatib qo'ydi. Panoramasi qolib ketib qolibdi. Panoramasi газовый hisoblanadi. Ya'ni quyoshli holatlarda mana ko'rib turganingizdek qorayyapti. Agar quyoshsiz holatlarda, ya'ni kech payti kelganda anchagina tusini o'zgartiradi, ya'ni ocharadi. Bemalol osmonda yulduzlarni tomosha qilib ketsangiz bo'laveradi. 2025 yil 09 2020 09 11 kuni chiqqan ekan, unisini ham aytib o'tib ketay. Buni eng zo'r tarafi yumshoqligi, yumshoq avtomobilimiz, chunki bu пневмоподвеска bilan jihozlangan. Bilasizlar, Enyaqlar ham anchagina yumshoq, chunki пневмоподвеска bilan jihozlangan. Li 9 shular ham yumshoq. Nima deb o'ylaysizlar? BYD Han Ldan yaxshiroqmi, puliga стоит roqmi yoki BYD Han L yaxshimi? Bilasizlar, buni ham полностью rusifikatsiyalari chiqqanmi chiqmaganmi to'g'risida hozir ma'lumotim yo'q. Полностью akalar, запчасть lar O'zbekistonda bor. Hamma mashinaniki уже topilyapti. Avatarda официальный dilerlariga ham прямо Xitoyga chiqsanglar, сразу bir 10 kun, 15 kunda keladi. Ma'lumotlarimizda kamchiliklar bo'lsa, avvalambor uzr so'raymiz. Biz harakatdamiz, o'rganishda davom etaveramiz. Kimga qiziq bo'lsa, avtomobilimiz narxi 44 ming dollar. Kelsanglar, xarid qilsanglar bo'ladi. Nasiya savdoga ham olsanglar bo'ladi. Yillik 12 talik bilan, 12 talik bilan boshlang'ich 30-40% bilan olsanglar bo'ladi. Faqat 6 oydan 2 yil muddatga qilib beramiz. Pastdagi raqamlarga bemalol murojaat qilinglar. Shaxsan o'zim shaxsiy raqamim, kutib olaman. Hattoki o'zim sizlarni kutib olaman и hattoki sizlarga harakat qilaman tezroq qilib berishga ham. Biz aloqadamiz. Yoqqan bo'lsa layk, yoqmagan bo'lsa ham layk bosib yuboringlar endi. Harakatda barakat. Bosinglar, akalar.